<laughs> insonlarni kuzatadigan bo'lsak insonlarning hayotiga nazar solsak ko'ramizki juda ko'pchiligi boshqalardan ustun bo'lishga harakat qilgan boshqalardan katta ketishga harakat qilgan boshqalarni ustidan kibr qilishga harakat qilayotganligini topasiz hasan basiriy rahmaulloh aytadiki ey inson bolasi oyoqlaringni yerga mahkam qattiq bosavergin oyoqlaringni yerga qo'yib yurgin bosib bosib yurgin chunki bilginki albatta tez orada bu yer seni qabring bo'ladi qiyomatgacha seni uying bo'ladi shu yerni ostiga kirasan deydi va bilginki dedi, onangdan tug'ilgandan beri onangni qonidan chiqqaningdan beri sen mana shu kibring bilan mana shu isyoning bilan o'z umringni vayron qilyapsan o'z umringni buzyapsan deb aytadi shuning uchun asl masalani unutmaylikki biz bu dunyoga olloh taologa ibodat qilgani alloh taologa itoat qilgani tavozili bo'lgani insonlarni o'rtasida marhamatli bo'lgani kelganmiz alloh taolo bizni shuning uchun yaratgan shu asl masalani unutmagan holda alloh taologa qul bo'lib alloh taologa ibodat qilib yashashlikni unutmaylik